Assalomu alaykum qadrdonlar, birodarlar, akalar, ukalar, do'stlar. Qalaysizlar? Charchamayapsizlarmi? Do'stlar, bugun yakshanba, hafta kuniga, yakshanba sanasi keladigan bo'lsak 19-oktyabr. Kuninglar hammanglarga xayrli, barokatli o'tsin. Dam oladiganlar mazza qilib dam olinglar. Xo'p, musofirdagi do'stlarimizga alohida alangalik salomlar yo'llab qolamiz. Do'stlarga qolmasdan, tolmasdan yaxshi ishlab yurishlarini tilab qolamiz. Qayerda bo'lsanglar ham joninglar sog' bo'lsin. Do'stlar, hammalari o'zingizlarda ko'nglingizdagi niyat qilgan mashinalar bor. Xudo xolasa hammamiz ko'p kutilmasdan Allohim bersin. Allohga oson. Harakatini qilib, sababini qilib davom etaveramiz darshli do'stlar. Xudoyim beradi. Kommentariyada kimni nima deydi? Qalbidagi o'sha ko'nglidagi mashinasi bo'lsa yozib keting. Ilohim hamma o'zini orzusidagi mashinaga erishsin. Do'stlarga, musofirdagilarga, bizni chetda kuzatayotganlarga, hammaga omad tilaymiz. Eson-omon yaxshi ishlab, oilasiga qaytib kelishlarini tilab qolamiz. Xo'p, do'stlar, bugun ko'p cho'zib o'tirmaylikda Namangan mashina bozorida lokatsiyamiz bo'yicha sizlar so'ragan, qiziqtirgan yaxshi mashinalarni narx-navosi bo'yicha yana ko'rsatib, tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, eng avvalo o'sha aytilgandek, anana like bosing, kommentariy yozib qoldiring, obuna bo'ling, do'stlarga ulashing. Bu biz uchun, kanalimizni rivoji uchun katta xizmat qiladi do'stlar. Qolgan gap so'zlarni shu video davomida yana gaplashib o'tiramiz. Ketdik unda. Xo'p do'stlar, birinchi Cobalt'lar qatoriga o'tdik. Bilaman, kommentariyada ko'pchilik so'raydi, qiziqadiganlar yetarlicha. Birinchi mashinamiz 2024-yil, probegi 40 ming ekan. Tak, mashina avtomatda bo'lyapti. Mashina ikkinchi pokoleniya do'stlar, mexanikada, uzr. Xo'p, mashinaning ichki jihozlari shu yangi magnitofon, shu salafallari o'z holicha turibdi. Qo'shimcha jihozlari, tak, qo'shimcha jihozlari shumka bo'lgan ekan. Tak, Magicar pulti bor ekan do'stlar. Aytib o'tay, o'z o'rnida kraskani aytdim, kraskasi toza. Puli keladigan bo'lsak 13 ming, kami bor. Mashina 4-pokoleniya metanda. Endi barterga keladigan bo'lsa, barter bor do'stlar. Har qanday deyo mashinalariga telefon raqam egalariniki 94lik 505 51 15. Mashina juda ham ideal ko'rinishda. O'sha aytilgandek, probegi 40 ming, hech qanday salonda oshiqcha nuqsonlarini ko'rganimiz yo'q. Navbatdagi Cobalt'imiz do'stlar. Xo'p, 21-yilda ishlab chiqarilgan, 2021, probegi 116 ming. Pozitsiyasi 4-pokoleniya avtomatda. Xo'p, kraskalar toza, mashinaning ichki jihozlari juda ham yaxshi holatda, qirilgan, chizilgan nuqson yerlarini ko'rganimiz yo'q. Bunda aytilgandek, ABS konditsionerlari bor. Qo'shimcha 4 ta yangi yumshoq balon o'rnatilgan do'stlar. Kraskasini aytdik, toza. Xo'p, mashina 4-pokoleniya metanda. Puli keladigan bo'lsak 12300 deyishyapti, kamiga o'tib beradigan joylari bor. Xo'p, telefon raqam 94lik 505 51 15. Yana qo'shimcha savollar yo boshqa bir ma'lumotlar biz tomonidan aytilmaydigan bo'lsa, qanaqadir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, egalariga telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin. Do'stlar, navbatdagi Cobalt'imiz 2022-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 40 ming kilometr bosib o'tgan, pozitsiyasi 4-pokoleniya avtomat. Mashinaning ichki jihozlariga keladigan bo'lsak, tak, rul multimediya qilingan, albatta shu tak, magnitofonda ovoz baland pastlatadigan, cruise control hamma yo'qlari bor. Nima o'rnatilgan? Displey o'rnatilgan, monitor o'rnatilgan. Xo'p, ABS konditsionerlari bor. 4 ta yumshoq yangi balon qo'yilgan do'stlar. Kraskasi toza.
Mashina 4-pokoleniya metanda. Xo'p, puliga keladigan bo'lsak, 12.300 so'ralyapti. Buni ham kamiga o'tib beriladigan joylari bor. Telefon raqam takrorlayman: 94 505 51 15. Do'stlar, xo'p, navbatdagi Cobalt'imiz. Tak, 2022-yil ishlab chiqarilgan, probegi 20 ming. Pozitsiyasi 4 yevro avtomat do'stlar. Salon ichki jihozlariga keladigan bo'lsak, bunda обязательно ABS konditsionerlar bor. Tak, 4 ta yumshoq baloni va Tesla monitori o'rnatilgan. Qolgan jihozlar o'ziniki, salonda qirilgan, chizilgan ayb nuqsonlarni ko'rganimiz yo'q. Xo'p, mashina 4-pokoleniya propanda do'stlar. Puliga keladigan bo'lsak 12.300 so'ralyapti va kamiga o'tib beriladigan joylari bor. Telefon raqam 95 977 0800. O'zim ko'zim bilan ko'rib aytadigan bo'lsam, mashina juda ham yaxshi holatda, tayyor, mana monitor o'rnatib qo'yilgan. Tak, diagonaliga duymi ham katta ekan do'stlar. Tesla monitori juda yaxshi bilasizlar. Do'stlar, navbatdagi Cobalt'imiz. Xo'p, 2021 ga 2022 salon bo'lyapti. Tak, 2021-yil ishlab chiqarilgan, 22-yil olingan bo'lyapti. Tak, probegi 62 ming, pozitsiyasi 4 yevro avtomatda. Kraskalari toza, qo'shimcha jihozlari bunda. ABS konditsioneri bor, bilasizlar. 4 ta yumshoq balon almashtirilgan ekan, keyin 3D kovrilari qo'yilgan ekan. Xo'p, yana nima? Mashina benzinda, hech qanaqa propan ili metan qo'yilmagan. Plus manaqa sidina bo'ladi bu zamshi. Sidina podogram isiydi. Egalari savdolashyapti. Yana qo'shimchasiga balkim eshitilgan bo'lsa, suvda ko'rsatadigan datchik knopkamiz bor. Sidina abagriflari bor ekan. Ya'ni sidina isiydi do'stlar. Yevropasida ishlab chiqarilayotganda shunaqa qo'shimcha jihozlari bor ekan. GMdagilar, o'zimizdagilarga ham shunaqa oddiylariga ham, to'g'risi, mexanikigami, yevro emasmi chiqarib qo'ying. Nimaga именно yevrolarga shunaqa sidina abagriflar qo'yiladi? Do'stlarda shu nima deydi, alam qilib ketadi-da. Chiqarish kerak. Hammasiga mexanikami, avtomatmi, yevrodan tashqari o'zimizda bo'lsa ham qilish kerak. Sidina abagrif, multimediya rul qo'yish kerak, monitor qo'yish kerak. Gapiraversiz. Do'stlar, yana bitta mexanika korobkadagi Cobalt'imiz topib qo'ydik. Rangi stanoy svetda. Shunaqa svetni yoqtiradigan akalarga yuborib qo'ying bu videoni. Xo'p. Yili 2015. Tak, probegi 92 ming bo'lyapti do'stlar. Eng qizig'i, kraskalari toza. Ikkinchi paysi mexanikada do'stlar. Mashinaning holati juda ham a'lo darajada, qirilgan, chizilgan, ayb nuqsonlarni ko'rganimiz yo'q. Qo'shimcha jihozlar, ABS konditsionerlar bor ekan. Pultlari, orqa zatniy kameralari и Lenovo nimasi, nima deydi? Monitor bor ekan. Monitor emas. Orqa oyna zatniy kamerasi bor ekan. Xo'p, pultni aytdik. Zadniy kamera Lenovo aytdik. Puliga keladigan bo'lsak 9300, barakasiga o'tib beriladigan joylari bor. Telefon raqam 93 561 33 35. Xo'p, mashina gazda yurgan ekan do'stlar. Haqiqatan juda ham порядочный holatda, akkuratniy Cobalt so'raydigan akalarga qulay variant. Ichki motor holatini ham ko'rsatamiz. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Chunki eshikni ochishim bilan ko'rdim. So'rdi, hali eshigi ham ko'pincha bizda mana bu
Mashinalarni qo'lingiz bilan nomiga atiq qilmaysiz, oyog'ingizga qo'lingizni tekkizib qirib ketadi. Bunaqa joylarni ham ko'rganim yo'q. Qolganidan bir qator laminat qilib olsangiz, cho'tka turadi o'zi ham. Xo'p. Qolgan ma'lumotni aytdik. Do'stlar, navbatdagi Cobalt'imiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, 40 ming kilometr bosib o'tgan do'stlar. Pozitsiyasi 4-pokoleniya avtomatda. Азиатский pokoleniya do'stlar. Bunda CD nabagliflar bo'lmaydi, kraskasi toza. Mashinani ichki jihozlari keladigan bo'lsak, monitorlari bor do'stlar. Tak, Magicar pulti, video registrator, 4 ta yumshoq balon o'rnatib qo'yilgan. Bunda ABS konditsionerlari bor. Xo'p, 4 ta yumshoq balonda aytdim do'stlar, puli keladigan bo'lsak 12300 so'ralyapti. Kamiga, barakasiga o'tib beradigan joylari bor. Mashina 4-pokoleniya propanda. Xo'p, telefon raqam 93 561 33 35 do'stlar. Hamma kerakli bo'lgan ichki jihozlardagi funksiyalari bor ekan, shu o'rnatib qo'yilgan ekan demoqchiman. O'sha video registrator, Magicar pult. Xo'p, 4 ta yumshoq balon o'rnatilgan. Zo'r holatda mashina do'stlar, ko'ring, ma'qul kelsa bosib yuboring. Do'stlar, navbatdagi mexanika Cobalt so'raydigan yaqinlarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashina, probegi 390 ming ekan, egalari bilan gaplashdik. Halol probegda. Pozitsiya 2-mexanika. Tak, kraskasi kapot uchida bor deyishyapti, yuzaki, ichiga o'tmagan. Hop, qo'shimcha jihozlaridan ABS konditsionerlari bor. Tak, qolgan jihozlari tak o'ziniki. Puli keladigan bo'lsak 7,5 ming, 7500 so'ralyapti. Kamiga o't beriladigan joylari bor. Mashina metanda ham, benzinda ham harakatlanadi. Telefon raqam 77 071 16 16. Do'stlar, aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Biz tomonidan so'ramay qolgan boshqa ma'lumotni egalaridan so'rashingiz mumkin. Navbatdagi Cobalt mashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan 140 ming halol probegda. Ikkinchi pozitsiya mexanikada do'stlar. Kraskalar toza deyishyapti egalari. Ichki jihozlari o'ziniki. Tak. Oldi torpedkaga kojinli chexol o'rnatib qo'yilgan. Qolgan qismlari o'ziniki. Salonda qanday chiqarilgan bo'lsa va qirilgan, chizilgan joylarni ko'rganim yo'q. Xo'p, ABS konditsionerlari bor ekan. Mashina metanda ham, plus benzinda ham harakatlanadi. Puli keladigan bo'lsak 10 ming, barakasiga o't beriladigan joylari bor do'stlar. Telefon raqamini yozib olamiz: 99 228 88 55. Ko'taring, ko'taring, ko'taring. Keyin do'stlar, navbatdagi Cobalt 2024-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiyasi, etak pozitsiyasi deyman. Pozitsiyani aytib ketaman, 4-pokoleniya avtomat. Hop. Probegi 82 ming.
ABS konseynerlar ishlaydi, video registrator. Nimalari bor, shu jihozlari bor qo'shimchasiga. Tak, qolgan qismlari o'ziniki. Ozgina charchadim do'stlar, sekinroq gapiryapman. Xo'p. 82 ming yurganini aytdim, ABS konseyner bor, video registratorlarini aytdim. Tak, pulga keladigan bo'lsak 12 ming so'ralyapti, kami bor albatta. Telefon raqami 94lik 161 77 66. Aka hozir olyapmiz hozir. Tak. Mashina 3-pokoleniya metanda do'stlar. Ichki holatini ko'rsatamiz. Aybga buyurmaysizlar. Ozgina charchash bor. Qolgan ma'lumotni yetkazdim degan bittaman. Xo'p, yana bir takrorlayman. 2024 82 ming yurgan. Paysa 4-chi avtomatda do'stlar. Kraskasini aytaman, krela uchida bor ekan, shopir tomonidan. Faras o'ziniki, qo'shimcha jihoz, ABS konseyner, video registratorlari bor. Xo'p, 12 ming kam bor ekan do'stlar. Telefon raqamlarini aytdim. 94 161 77 66. Xo'p do'stlar, navbatdagi Cobalt mashinamiz. Tak, 2021 ishlab chiqarilgan, kuzov 2022 deyishyapti egalari. Kichkina muxlislarimizdan sizlarga salomlar. O'sha bozorda har qanaqa yoshdagilar topasizda, malades. Biz Namangan xalqi bolalarni kichkinaligidan boshlab mehnatga mana bu narsaga qiziqtirishadi, gapi yo'q. Bittadan like bosib keting. Xo'p, mashinaga to'xtaladigan bo'lsak, 2021 yili 2022 kuzov. Xo'p, yurgani 72 ming do'stlar. Pozitsiyasi 4 avtomat, kraskasi 20% bor deyishyapti egalari. Qo'shimcha jihoz, ABS konseynerlari ishlaydi. 4 ta yumshoq yangi bo'lim almashtirib qo'ydi deyishyapti. Magicar pul 906 bor, chexol poliklar tashlangan. Tak, yana pokoleniya metanda do'stlar, yoqilg'i turi, puli 10.800 deyilyapti. Telefon raqam 90lik 797 74 47. Ikkinchi raqam 93lik 797 74 47. Arendaga Damas kerak edi. Oldindan 300 biriman.